Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining 2017-2021 yillarda qishloq joylarda yangilangan namunaviy loyihalar bo'yicha arzon uy joylar qurish dasturi to'g'risidagi qaroriga muvofiq loyihadagi uylarning arzon namunalari joriy qilinib, 1 va 2 tipdagi aholi yashash punktlari barpo etildi. Bu ishlar ko'pchilik fuqarolarni quvontirdi albatta. Ammo Samarqand viloyatining Payariq tumani birlashuv massiviga qarashli Farovon mahallasida qurilgan uylarni olganlar bugun uyli bo'lganidan afsusda. Sababi namunaviy deb berilgan uylar bugun bir qancha muammolar girdobida. Mazkur manzilda 51 ikki sotixli va 2 ko'p qavatli uylar qad ko'targan. O'z vaqtida tantanali topshirilgan hamda ko'pchilikning quvonchiga sabab bo'lgan uylar bugun achinarli holatda. Birinchidan, elektr ta'minoti uchun tortilgan simlar juda xavfli bo'lib turibdi. Xonadondan xonadonga, tarnovlarga va devorga ildirilgan holda o'tkazilgan bu tarmoqni ko'rgan odam borki, loyiha namuna asosida qilinmaganligini anglaydi. Xo'sh, mazkur elektr simlari simyog'ochlar yoki tayanch ustunlar orqali o'tkazilishi kerak emas. Ikkinchidan, uylarga olib kiradigan ichki yo'llar ham chala tashlab ketilgan. Yo'l afsuski, ayni mana shu yerga kelib tugaydi. Mahalliy aholini bildirishicha, bu yerda ham yo'l bo'lishi kerak. Lekin negadir reja bo'yicha qilinishi kerak bo'lgan yo'l, ya'ni bu xonadonlardan chiqib ketadigan asosiy yo'llardan biri qilinmagan va bu yerda tog'day uyum, ya'ni qurilish chiqindilari yotgan bo'lgan va yillar davomida bu muammo ham aholini qiynab kelgan. Uylarni qurilganligiga ko'p bo'lgan emas, ammo ular allaqachon nurab bormoqda. Xonadonlar ichiga kirsangiz, mog'or bosib, badbo'y hid hosil bo'layotganligini ko'rishingiz mumkin. Eng achinarlisi, shundoqqina ular orqasida turgan mana bu molxona va uning bugungi holati. Achinarli ahvolda molxonamiz. Uni buzish kerak. Masalan, bolalarimiz o'ynab molxonaga kirib ketyapti. Agar qulab ketsa, bolalardan ayrilishimiz mumkin. Qo'rqib yashaymiz. Ichkarida choyon ilon bor ichida. Va hovlimizga o'tib kirib ketyapti. Ilonlar ham, choyonlar ham. Eshikni, romlarni ochib kechasi yota olmaymiz. Kun issiq bo'lsa ham, terlab bo'lsa ham yopib qo'yamiz, chunki choyon kirib ketyapti, ilon kirib ketyapti. Murojaat qilinganmi shu masala bo'yicha? Men misol uchun hokimning qobiliga tuman hokimi. Ha, o'zimizning hokim anovsiga bir o'nlar borganman shu masala bo'yicha. Borganda ha sotga beramiz, ha anaqa, ha manaqa deb turib meni aldab jo'natib yuraveradi. Biz hozir 2 devor oralig'idamiz, ya'ni namunaviy uylar uchun qurilgan devor va eski o'sha molxonaning devori. Bizni e'tiborimizni tortayotgan narsa u tom qismi. Bu tomonga borib, oxiri torayib ketgan va o'sha tomdan tushadigan suvlarni barchasi namunaviy tarzda qurilgan uylarni hovlisiga to'g'irlab qo'yilgan. Mahalliy aholini bildirishicha, yomg'irli kunlarda shu yerdagi 4 xonadonning hovlisi va uylari shunday suvga to'lar ekan. Biz mazkur masalada tuman mas'ullari bilan uchrashdik va ularning bu boradagi fikrlari bilan qiziqdik. Ma'lum bo'lishicha, tadbirkor qonuniy mulk egasi va bu molxona uylar qurilmasdan oldin shu joyda bo'lgan. Uylarni qurish loyihasida esa qo'yilgan xato va kamchiliklar bugunga kelib muammoni yuzaga chiqarmoqda. Tuman mas'ullari bu borada tadbirkor bilan gaplashganligini va tadbirkor molxonani buzib olishini aytayotganligini bildirishdi. Biz molxona egasi bilan telefon orqali suhbat qildik. Azizbek aka, men endi o'zi to'g'ri, men hokimiyat hurmat qilaman. O'sha kattalar domlar qurilgan joylar ham bor-ku. Ha. Qonun bo'yicha meni qo'limda sud qarori bor. Shu bizning yerimizga qurilib ketgan noqonuniy-da. Ha. Hokimiyat qurib qo'ygandan keyin men e'tiroz bildirmadim. Ha. Xayr, hokimiyatga qarshi bormaylik, chiroyli bo'lyapti mahallamiz deb turib. Lekin men bilaman, hozir men bu yerda firmani yuritaman, sotlasaman, o'tlasaman desam uzoq ketishim mumkin. Chunki meni qo'limda qonuniy hujjatim bor. Lekin hokimiyatga qarshi bo'lmayman, mana aka. O'sha ukamiz olgan o'sha firmani, balki shu vaqtda oqsoqoli menman. Ular meni gapimga kiradi, yo'q demaydi. Buni buzib turaman aka. Demak, buzib olasiz uni, to'g'rimi? Ha, shunday. Demak, tadbirkor molxonani buzib olishini bildirdi. Ammo yo'l va elektr simlar masalasichi? Buni biz o'rganib chiqamiz va pudratchi tashkilotlar bilan kelishgan holda agar qonuniy tartibda qildira olsak, ularga qildirishni choralarini ko'ramiz. Agar ular bilan kelisha olmasak, bizda nima kafolat muddatimiz o'tganligi bo'lsa, o'zimiz ichki imkoniyatlardan qilishni choralarini hokimlikda hokimlikda
obodonlashtirishdi, yo'l boshqarmasi birgalikda bartaraf etish choralarini ko'ramiz. Masalaning mohiyatiga nazar tashlaymiz. Aslida mazkur lavhada uylarning qurilishi va undagi loyihaga javobgar bo'lgan tashkilot va lavhada ko'tarilgan muammolarga e'tibor qaratish lozim bo'lgan mas'ul bu Qishloq qurilish invest injiniering kompaniyasi hisoblanadi. Ammo o'z vaqtida bu tashkilot muammoga e'tibor qaratmagan va ishni chala bajargan. Uy egalari esa shoshma-shosharlik bilan uylarni qabul qilgan. Natijada esa lavhadagi muammolar yuzaga kelgan. Lemski lavha efir yuzini ko'rgandan so'ng mazkur kompaniya va uning viloyatdagi mas'ullari bu kabi muammolarga jiddiy e'tibor qaratadi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand, Yoshlar.